Assalomu alaykum do'stlar. iPhone 11 oq svetini so'ragan ekanlar. Mana iPhone 11 oq sveti keldi. Karoche 64 GB xotirasi bor. Narxi qiziq bo'lsa kommentariy yozingizlar, narxini yozib qo'yamiz. Redmi 10 ham keldi do'stlar. Narxi 64 GB'lik 13990 so'm. Samsung M32 M30 6128'lik narxi 2990 so'm. Do'stlar, qanaqa telefon kerak bo'lsa, nima savollar bo'lsa, shu nomerga chiqaverasiz do'stlar. Assalomu alaykum do'stlar. Mana akamiz o'tgan juma kelib 02 olib ketgandi. I oldingi juma ham kelib ketgandi. Chuqurlik bilan 5 platta hadya qilib berdik. Hozir yana M12 oldingizmi? A02 oldingizmi? A02 mana yana A02 olibdi. Kinishka kitobli boru 500 rubl turadi. Bu ham hadya. Steklosi ham 5 platta do'stlar. Har juma kuni. 02 zo'r chiqdimi aka? Zo'r gapmi? Zaryadlar o'zi. Zaryadda o'zami? Aka yaxshi kunlar bersin aka. Telefoningizda texnologiya, hamma telefonlar aktivda. Bozdan kechirib beradi. Adresni aytib o'tgan aka. Adres Metro Marino, 5-chi yo'ldan chiqamiz. Marinsk pastaj 2-chi etaj. Mana do'stlar, magazin Bekmobil. Kelaverasizlar, har juma chuqurlik klub 5 platdan xat bo'ladi. Nima savollar bo'lsa, mana shu nomerga chiqaverasizlar. WhatsApp, Telegram hammasi bor. Salom do'stlar, mana aka har juma kelib telefon olib ketar ekan, bu juma ham olib ketyapti. Samsung A02. Samsung A02 yaxshi, narxlari arzon. Kelinglar, Rort Moskva, Metro Marino. 5-chi vaqtdan chiqqan joyda mana har juma kelganda chuqurlik klub 5 platni hadya qilib berganmiz, to'g'rimi aka? Mana chuqurlik klub 5 platni telefon yaxshi, narxlari ham o'zi ham. Kelinglar. Akeşede, padişkede de. Gel yavrum, rahmet eylesin. Samsung A02 oldu akılar. 7790 oldu dostlar. Magazin Bekmobil'den alışlarınız mümkün. Dostlar, namaz sağ olurlar bize. Şu numara kep,